Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Xudo xolasa yana bir joyda ishimiz o'z yakuniga yetkazdik. Bu yerga biz 4 ta eshik o'rnatib berdik. Batareya shipkalari bilan birga bo'ldi bu. Ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa bu ishimiz 08 ga MDF bo'ldi, tilla taroqli bo'ldi. Tillalari bilan atkilatkali plus jemchuk sepilgan eshik bo'ldi. Tepasida salafani bor. Salafan olingandan keyin yana ham bir o'zgacha bo'lib ochiladi. Tepadagi qoshlari bilan bo'ldi. Adnalishkalari suxma variantda bo'ldi. Mana miq qoqilmagan, o'q otilmagan bo'ldi. Zamoylari ham o'ziga mos, tillaga oqqa tilla bo'ldi. Arqa daburlari bilan birga bo'ldi bu eshigimiz. Mana arqa tomonlari ham juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Adnalishkalari polniy germetikaga o'tkazildi. Ochilib yopishlarga ham bir qator e'tibor berib qo'yaverasizlar. Xudo xolasa 08 lik variantda jemchuk sepilgan zavod reykalarda mana yonboshlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham bir chiroyli holatda bo'ldi. Xudo xolasa garaj pressda qisilgan. Xullas hamma narsasi ideal holatda bo'ldi. Kimga qiziq bo'lsa pastda nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'yicha o'rnatib berish xizmatlarimiz bor. Butun O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlarimiz bor. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Ustakalarimiz ishiga bitta baho berib qo'yaverasizlar. Chiroyli qilib remontlarni qilib qo'yibdi. Mana oynalar bilan atroflar, aboy, hamma narsasi juda ham go'zal holatda bo'libdi. Ustakalarimiz ham nomerlari bor. Patkulush topshiraveramiz 0 dan deyishyapti. Agar kimga qiziq bo'lsa, ustakalarimiz nomerlarini ham biz qoldirgan raqam orqali olishinglar mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib o'tasizlar. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Butun O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlarimiz bor, vodiy bo'yicha o'rnatib berish xizmatlarimiz bor. Narx-navoga to'xtaladigan bo'lsak, narx-navolarni bemalol telefon orqali yoki Telegram, WhatsApp orqali bemalol so'rashinglar mumkin. Haligi hozir aytilgan narx ertaga yoki bir oydan keyin ko'rishinglar mumkin. Deylik, 1 yildan keyin ko'rishinglar mumkin. Haligi to'g'ri kelmay qolsa, har xil vaziyat bo'lib qolyapti. Shuning uchun narx-navolarni bemalol pastdagi raqamlar orqali qo'ng'iroq qilib yoki Telegram, WhatsApp, email bor, bemalol so'rashinglar mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.